Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Andijon hamda Turon jamoalari Proliga ajoyib uchrashuvga sizlarni taklif etar ekanmiz. Bu bahs balkim chempionlik o'yini bo'lishi mumkin yoki Proligadagi boshqa bir yo'llanma egasining intrigasiga sababchi uchrashuv bo'lishi mumkin. Bugun ushbu uchrashuvni Andijondan mahalliy stadiondan sharhlab boryapmiz. Jamoalar chiqib kelishyapti. Madhiyadan keyin davom ettiramiz. Muxlislar tomonidan doimgidek yangilik taqdim etiladi. Va telefonimdan o'tirib hushtak chalindi. G'ayrat Jo'rayevning hushtagi oq libosdagi ekranimizning o'ng tomonidan o'rin olgan. Mehmonlar Turon jamoasi futbolchilari boshlashdi. Uchrashuv vaziyatni o'zgartirib yuborgan edi. Mana boshlandi Bundesliga. Fan harakati a'zolari juda zo'r muxlislik qilishyapti. Odatdagidan ko'ra boshqacharoq. Hamma bilib turibdi. Bu o'yinning zalvorini, bu o'yinning maqomini. To'p. Hamma oldinda Toyirov. Uzun pas Mamatkazin o'sha yerda. To'pni uzatib beryapti, Chabanov uzoqlashtirdi. O'tdi to'p. Va juda xavfli vaziyat yuzaga kelyapti bu yerda va o'yindan tashqari holat ekan. Linesmanning bayrog'i. Yaxshi to'xtatdi Sohibjonov ekan. To'pni. İkinci hareket. Murtazoyev o'nga zarba bersa bo'ladi bu qanday zor bu. Hozir jahli chiqyapti. Azamjon Aliyev. Bu banani haqli jahli chiqyapti qo'yib berishgani uchun. O'zi bu yerda mana bu yerda to'p olib qo'yilgan paytda mana takrorlar xon bizga namoyish etishyapti. Juda xavfli zarba bo'ldi Aliyev tomonidan. Qarang. Darvozabon bo'yi ham yetmasa kerak. Turon uchun muhim o'ng qanotdan mehmonlarning hujumi. Abdurashidov pas beradimi? O'zi kirdi va zo'r bo'y yo'lladi. Yaxshi zarba. Ikkinchi zarba noaniq bo'lsa ham Turondan. Hali yozib boramiz-ku. Kichikda kichkinaroq ko'rsatish bo'lsa. 0.100 dan 5 mida berardi. Mana yaxshi zarba. Takroriy ko'rdingiz, endi mana bu rakursdan. Bu pas aralash zarba edi. Kimdir kirib borishiga bir. Hammasi aniq tiniq. Uzatma. Mana xavfli vaziyat. Bu hisob ochilyapti. Ofsayd. O'yindan tashqari holat ekan. Linesman. Bir qalqigandi-ya tomoshabinlar. Marrozov. Sohibjonov yaxshi aldadi, zo'r pas berdi. Va ikkinchi qavatda bu safar Milich tap tayyor edi zarba yo'llashga. Dastan Berdiyev boradi. Jarima zarbalarini amalga oshirishga. Pas ichkariga va darvozabon o'z vaqtida chiqdi. Bunday usulni hamma biladi. Milich yaxshi aldab o'tdi. Goran, Goran ketyapti. Berdiyev zo'r pas. To'p yaldasiga tegdi, ammo mana bunday uzatma. Oxirgi Berdiyev klassini ko'rsatyapti rostdan. Ha. Ochilib ketyapti. Milich turgandi, to'pni darvozaga yo'llash uchun ana shu to'p ochilib ham oqarib ham ketibdi. Berdiyev uzatma. Yana darvozabon. Butun bir taym mana shunday uslubda o'ynadi Ziyovuddinov va bu o'zini oqladi. 0-0. Andijondagi stadiondagi markaziy o'yinda hozircha birinchi taymdan keyin. Birozdan so'ng qaytamiz. Thank you.
Ya yuqorilatib topni uzatib beryapti va buyurdi. Zarba ham yo'llanyapti. Maydonda qoldi top. Jarima maydonchasida va Qoyil. Yana bir zarba, lekin bu safar himoyachilar qaytarishdi topni. Og'ir maydon. Top uchun ikki bor kurashdi. Va Bubani bu yerda asablarini jilov qila olmadi. Bubani hozir ko'rdi. Abdurashidov qo'polroq o'ynaganini ko'rib, darhol yetib keldi vaziyatga. Orani ochiq qilish uchun. Mana takroriy lavha namoyish etiladi, ko'rib olamiz. Milochko Goranga nisbatan. Ikki bor ketma-ket mana shunday o'ynadi Abdurashidov. Bubani shuni chap tomonga o'tganligi uchun sezilyapti. Sohibjonov, Komilov, yana Sohibjonov. Tiki taka zarba yo'llaydi hozir Toirov. Maydon pand. Yuzida kichik bir jarohat bor shekilli. Sohibjonov, Milich, zo'r pas. Erkinov zarba Osmonov falakka. Lekin baribir yana uning qanotidan ishlayapti Andijon futbolchilari. Pas, ikkinchi qanot. Zarba yo'llash mumkin. Uxmonov bunday zo'r bu. Yana Toyir. Yaxshilab tepsa. Abduraimov darvoqa bu. Jamoa sardori. Sardor Abduraimovning to'g'ri darvozaga yo'llagan. Top darvoza ichiga kirib ketyapti qadrli do'stlar. Va gol. Darvozabonning goli bu. Darvozabonning xatosi. Adhamov nima qildi bu yerda? Yaxshilab tepsa bo'ladi degan edik. Shevchenko yodingizga tushdimi? Filimonov va Shevchenko. Filimonov rolida Eldor Adhamov. Birinchi urinishda qo'ldan chiqarib yubordi to'pni. Ko'ramiz. Opa. Ichkaridan. Albatta. To'p ichkaridan. Hamma ko'rdi va bayroqcha ko'tarildi. Ilib oldi-yu, lekin o'zi ichkariga tushib bo'lgan darvozabon. Mana boshqa rakursdan yana bir bora. Ilib olmoqchi bo'lgani xato bo'lgan, bu yerga urib yuborish kerak edi. Ha. Turon hisobni ochdi. Mana bunisi Pro Ligaga boshqacha intriga tuhfa etyapti. Hammasi Mamat Kazimning qo'liga tekkandan boshlandi. Bir Andijon uyida ancha xavf tug'dirdi, lekin Turon g'alaba qozonyapti. Israilov pas bo'ladi va bu xavfli. Bu xavfli dedik. Mamat Kazin o'zining uslubida Kumikov yo'q, lekin aliyasi bor. Xatorasiga ikkinchi o'yinda gol uryapti Ildar Mamat Kazin. Bu safar hech kimdan qabul qilib olmadi. Birinchi zarbadayoq golga aylantirdi. Uslub ish berdi baribir. Yana uzatma havodan va yana va qo'yib yuborishdi baribir. Unisini ushlasa, bunisini ushlasa, unisi oxiri urib ketadi. Mana qanday yuzaga keldi. To'xtatib turib pas bergani ma'qul bo'ldi o'zi uchun. Va Mamat Kazin uchun boshini tiqib uribdi o'zi ham bor-u. Hammadan o'tdi-da to'p. Milich yuribdi o'zi, u yoqqa qarab, qo'riqlab, qoch deb. Bir-bir. Havas qaytadan boshlanadi. Bir o'yinchiga yordam kerak maydonda. Ortiqcha e'tirozga o'rin qoldirmaydi. Darhol yuzi bilan reaksiya beryapti-da. Yomg'ir ostida. Ajoyib manzara. Muxlislar zo'r. O'zimizning Enfield. Bu yerdan zarba yo'llasa ham bo'ladi menimcha, ikkinchi qavat shart emas. Isroilov, Toirov, Berdiyev maydonni tark etgan. Isroilovning zarbasi bor, Toirovni ham zarbalarini ko'rdik va Toirovning zarbalari to'g'rilanib borayotgan edi. O'z Berdiyev maydondan ketgandan keyin yengil nafas oldi-yu. O'zi tepmoqchi shekilli Toirov. Yo'q, Isroilov. Toirov. Yo'q. Shuncha tayyorgarlikka yarasha zarba bo'lmadi, ammo mana bu zarba to'g'ri. Goran Erkinov Shahboz o'girilib oldi. Qoida buzildi.
sarı kaladı. Nima qiladi Shahboz? Keraksiz joyda mana bunday agressiya ko'rsatyapti. Shahboz Erkinov. Jasurbek Orinov bilan to'qnashuv. Qoch hammang deyapti. Uzr so'ratish kerakdi. Vaziyatni yumshatishni eng to'g'ri. Otdi to'pni. Milic zarba yo'llash mumkin. Isroilov ichkariga kirib bordi. Yiqildi lekin yo'q, hech qanday hushtak. Erkinov. Yo'q, Erkinov emas. Lazarov beradi kim? Mamat Kazim yana. Ha, Ildar yetib keldi hujumga. Mana bu qarshi hujum bo'lib ketishi mumkin. Yo'q, saqlab qoldi G'ulomov. Bu tomonda edi G'ulomov. Hozirgina shu yerda edi-ku. Ha. Yana pas. Esanovning uzatmasi ekan bu. Mamat Kazim zarba bergan vaziyatda. Komilov. Jarima maydonchasiga darvozabon chiqdi. Yana urib yubordi to'pni. Andijon odam yo'qmi dedi hayron. Shtak chalindi, o'yin tugadi 1-1. Lekin farq yanada kattardi chunki Nizomiddin Ziyonovga mana biroz kechroq ko'rsatishdi bizga. Natijadan rozi ekanligini harakatlardan ko'rish mumkin edi. Va andijonlik muxlislar tomon qandaydir ishoralar qilyapti. Hamma uchun natija normal bo'ldi. Normal bo'lgandek, chunki intriga saqlanib qoldi. Turonda imkoniyat bor. Turon keyingi uchrashuvda g'alaba qozonsa bo'ldi. Andijon. Turon esa Buxoro bilan final uchrashuvini o'tkazadi. Biz esa xudo xolasa ertaga Toshkentga qaytamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Chiroyli o'yin uchun barchaga tashakkur. Bobur Akmalov hamda Xayrulla Hamidov xizmatingizda bo'ldi. Ko'rishguncha.